Assalomu alaykum, Karim aka avtosavdo obunachilarimiz. Bugun sizlarga, xudo xohlasa, egalardan bir Damas ko'rib beramiz. 2024-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz 8000 kilometr yurgan. Mashinamiz 100% родной краска lari. Mashinamiz narxi 85 million so'm. Metallari bor. Mashinamiz чёткий holatda. 85 million so'mdan yana ustundan kelishib o'zingiz olaverasizlar, kelib savdosini aytasizlar. 8000 kilometr yurgan. Hech yerda qirilgan kirchilgan yerlari yo'q. Bunda yana bir Damazimiz kelib turibdi. 2025-yil, haqiqiy dokument shu 25. Bu mashinamizni salondan xudo xohlasa ko'p arzonni qo'yib beramiz. Salonda 90 million so'mda, 93 mi shunday bo'lishi kerak. Mashinamiz yurmagan, salondan kelib turibdi. Ichdan yurishingiz mumkin. 362 kilometrda turibdi. Bularda ayna bo'lmaydi. Van degani sidinalar bo'lmaydi. Shu mashinamizni yurtdoshlar 77 million so'mdan qo'yib beramiz. Shu spravka yurmagan mashinamiz toza hamma yeri. Hech qanday bir ayb yo'q. Kelaverasizlar Karim aka avtosavdoda, xudo xohlasa. Bu yerda yana bir Damas qo'yib beramiz. Bu ham shu spravka bo'ladi, yurmagan, salondan kelib turibdi. 100% родной. Bu mashinamiz 80 million so'm. Bu ham kelib xarid etaverasizlar, xudo xohlasa. Yana ishlarni odami mingan emas buni. Paket turibdi holatlari. Bu yerda yana bir Damazimiz bor. Bu ham 25-yil. Yurgan kilometri 13 000 yurgan. Metallari bor. Oyoqda do'shalgan, lenon, polik, hamma narsasi tayyor. Bu mashinamiz 91 million so'm. 2025-yil metallari bor, 13 000 kilometr yurgan. Kelaverasizlar, xudo xohlasa, vibrlarimiz ko'p Damazlardan. Sotiladigan mashinalarni o'zak kelaverasizlar, bu turdagi mashinalarni olib kelaveramiz.